zayd ibn aslam so'zlagan ekan bir kecha umar ibn hattobga hamrohlik qildim madinadan chiqib ketdik sahroda bir bezatilgan imoratni uchratdik uning bir joyidan yorug'lik ko'rinardi umar murojaat qildi yur borib ko'raylik yarim tunda kim olov yondirib o'tirgan ekan u yerga yaqinlashganimizda bir kampirni ko'rdik u qozon tagiga olov yoqardi ikkita go'dak uning yonida uxlab yotardi kampir alloh taolo mening dodimni umardan olgin u to'q yuradiyu biz esa ochmiz der edi umar bu so'zlarni eshitib jahl bilan dedi bu ayol bizni xudoga topshirayapti shu yerda turgin men bu shum kampir oldiga borib holini so'rab kelayin umar kampir oldiga kelib so'radi sahroda kechasi nima pishirayapsan shunda kampir javob berdi men bir darvish ayolman madinada uy joyim bor hech narsaga kuchim yetmaydi bu ikkita bolaning ochligidan hijolatdaman ular yig'lab baqirganlaridan yeyishga biror narsa topib berolmay sahroga chiqib keldim endi qo'shnilarim bolalarim yig'isini eshitmaydilar bolalar yig'lab non va taom so'raganlarida men qozonni olovga qo'yib sizlar uxlanglar bu ovqat uyqudan turganingizdan keyin tayyor bo'ladi deb ularni aldayman bolalar shu umid bilan uxlab qoladilar turganlaridan keyin biror narsa topib berolmayman yana yig'laydilar shu bahona bilan men ularni uxlatdim ikki kun bo'layaptiki men ham bolalar ham tuz totmaganmiz qozonda esa suvdan boshqa hech nima yo'q umarning rahmi kelib dedi duo qilib allohga murojaat etishingga arziydi ayol uni tanimadi umar aytdi sen sabr qilib turgin men tez kelaman umar bu ayol oldidan qaytib kelib ketdik dedi uyga keldik men eshik oldida turdim biror soatdan so'ng yelkasiga qoplar ko'tarib olgan umar chiqib keldi kampir oldiga qayta bormoqchi bo'ldik umarga dedim yo amir agarda borishdan boshqa chora bo'lmasa bu qoplarni men ko'taray agar bu yuklarni sen olsang umarning gunohlarini kim ko'taradi u kampirning oldiga shu qoplarni ko'tarib bordi qoplarda un guruch no'xot dumbayog'i bor edi u menga dedi zayd sen dalaga chiqib o'tin yig'ib kelgin men o'tin terishga ketdim umar bir idishni olib kelib guruch va no'xatni yuvib qozonga solib ozgina dumbayog' qo'shdi undan esa bir qumoch qildi umar men terib kelgan o'tinda o'zi taom tayyorlab olovda kumochni pishirib oldi sovuganidan so'ng kampirga bolalarini uyg'otishni buyurib oldilariga ovqat qo'ydi o'zi namoz o'qish uchun chetroqqa bordi bir soatdan keyin kampir bolalari bilan ovqatdan to'yib o'yin kulgi boshladilar umar o'rnidan turib dedi ey ayol sen bolalaringni men qoplarini zayd bo'lsa sening idish tovoqlaringni olsin seni uyingga eltaylik shunday ham qildilar ayol bolalari bilan uyga kirayotgan vaqtida umar qoplarni yerga qo'yib qaytmoqchi bo'lib ayolga dedi de. odamgarchilik qil umarni alloh nomi bilan boshqa qarg'ama umar alloh taolo azobiga toqat qila olmaydi. umarning har bir kishi holidan xabari yo'q mana bu olib kelganlarimni yegin tugasa menga xabar qil